Bolla hammaga salom. Bolla mashinani qarasizlar-chi. Vashi kompote. Manda qo'zela vashi jinnide. Mashinani ichini bitta abzor qilib beraman. Ko'rsanglar borib, bundaqa bo'ladi. Hozir bolla, bu mashina короче, bir oy ichida qilingan. O'sha tuning house dirshotgan yig'ganlar, men video qilgani keldim. Bolla, mashina yep-yangi mashina. Mana ko'ringlar. Mercedes eng oxirgi o'sha Vito'si bo'ladi. Qaraylar, hamma narsa chotki, aka printli. Vay, vashi yorvorishi bo'lgan. Mana buni qaraylar orqaga, qaraylar, qaraylar, qaraylar. Vay, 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 vay. Bolla nima deyapti? Bolla, vashi jinnimi mashina, ha? Bolla, mana buni qaraylar, tipa karavat bo'lgan. Qarshi ichkariga o'tirib olasizlar. O'zingizga udobstvo qilib, hamma narsa chotki, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Voy voy voy. Mana ishini yopib qo'ya qolay. Qaraylar, ishi knopkada yopiladi. Voy voy, yopilishini qaraylar. Ashi gap yo'mi? Bola, televizorni ko'tarishini qaraylar. Voy, gap yo, gap yo. Televizorlar takko ko'tariladi. Mashina chotki. Bola, mana bitta sizdan ham chiqaringlar. Bitta sizdan ham chiqishini ko'ringlar. Vashi, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Chiqishini qaranglar. Voy, voy, voy. Yorvorishin, yorvorishin bolalar. Ishini takko yopib qo'yamiz, ha. Betgan bemalol o'tirib olsanglar bo'ladi. To'rtta odam bemalol ketsa bo'ladi, bolalar. Sizdan ham kirib qo'yamiz. Soatlarni qaranglar, soatlarni. Voy, gap bo'lishi mumkin emas. Rombiki qilib takko chotki qilingan. Voy, voy. Takko musulpuslarni solib qo'yasizlar. Mana bolalar, sekin yopib qo'ydim. Vashi zo'r. Mana bu atmosferani bitta ko'ringlar, mana. Mana bu yerda upravleniyasi bor. Upravleniyasini bitta olsasizlar. Короче, bolalar qaranglar, abduf bor. Sizdenani o'sha muzlatadigan. Hozir biz abagrev yoqib qo'yganmiz, kun sovuqligi uchun. Abdufi ham bor. Takoy axlajdeni qilib beradi. Bolalar massaji bor, massaji, qaranglar. Mana bu yo' men taraf sizdenani upravlat qiladi. Bu yo' bo'lsa o'sha yonidagi sizdenaniki nastroykalari bor. Mana buni bitta qilib qo'ysanglar bolalar. Voy! Rolls-Royce xijolat, qaranglar. Xuddi chani kinoteatrda o'tirgandek bo'lman, vashi lekin jinni ekan gap yo. Bolalar, mana bu joygacha vashi mazza qilib olasizlar, takko noutbukni olasizlar, bitta takko IC'ni olasizlar, bitta ochasizlar, mana buni qaranglar. Voy, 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 voy. Takko bitta qilib olasizlar. Libo narsa olasizlar, telefon qo'yib qo'yasizlar. Bolalar, telefonga boru. Besparadno zaryadkasi bor mana bu yerda. Bunisiga vashi lyoqki mazza qorasizlar. Mana zaryadka otib ko'rdinglar. Pardalarini qaranglar. Elite pardalari. Lekin vashi gap yo'q, sop qo'yish qaranglar endi. Voy, vashi yorvorishin, yorvorishin. Mana buni qaranglar, kolonkalari original, Burmester. Tepa patalolla Maybach design. Voy, mana klimat kontrolni ham bitta ko'rsating. Klimat kontrolni qaranglar. Vashi gap yo. Mana bu yerda ham nimadirlar bir balolar bor. Sensorlar. Mana bu yerda podgolovnikning upravleniyasi bor ekan. Mana. Mana shu Vito'larni chiqaryaptilar. Ko'tim qizib ketdi bor. Endi o'chib. Bolalar, yotsanglar bo'ladi, ishoninglar. Sirli chiqaringlar. Voy, lekin gap yo, qaranglar, qaranglar. Vay, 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 vay.